O'g'lingiz rosa xursand bo'lsa kerak, adasi. Shundoq telefon bo'ladi-yu, xursand bo'lmaydimi? Assalomu alaykum, Va Alijon. alaykum assalom. O'g'lim, tug'ilgan kuning bilan. iPhone 3 mi? Hozir hamma iPhone tutadi. Yana ishlatilgan ekan. Adasi. Bitta narsaga hayronman. Hech narsasiz o'sgan avlod hamma narsasi bor avlodni katta qilyapti, to'g'rimi? Lekin bularning na shukurni biladi, na rahmatni. Man bolaligimda bitta koptokka erishish uchun yillab do'konda unga termulib turardim. Chunki menga koptok olib bering deb adamga aytolmasdim. Qornim ochsa ham maktab oshxonasiga kirib, булочка ni hidini hidlab turardim, lekin sotib ololmasdim. Chunki koptok olish uchun pul yig'ardim. Hozirgilar otasidan uyalish naryoqda tursin, so'ramasdan pulini ham ishlataveradi. Ha, sen ovqat yoqmadi, boshqa ovqat заказ qildim deydi. Bizni qovurilgan piyoz yeb, ariqdan suv ichganmiz, o'lmaganmiz. Hozirgilar boshqacha. Ularga baqirish mumkin emas, urishish mumkin emas, birorta ish buyurish mumkin emas. Bo'lmasam depressiyaga uchraydi. Psixologiyasi buziladi. Bizada depressiyaga vaqt bo'lmagan. Sani ham esingdami? Uch olgan kunimiz o'z qo'limiz bilan otamizga kamarni olib berardik. Qilgan xatoyimizni oldindan tan olardik. Kaltak yesak ham ularni qattiq yaxshi ko'rardik. Hozirgi ba'zi bolalar esa Instagramda 100 ta like bossanglar onamni o'ldiraman degan ahmoqona gaplarni ham gapirishyapti. Biza gilamlarni qo'limiz bilan chizib uxlab qolardik. Hozirgilar telefonini quchoqlab uxlayapti. Bitta hikoyani topish uchun kutubxonani soatlab titardik. Bular internetdan shundoqqina ko'chirib qo'yadi. Biz o'qigan maktablarda hatto отопление yo'q edi. Kurtkada dars o'tib, ho'l bo'lgan paypoqlarimizni tokchani oldiga ilib qo'yardik. Bitta kitobni 5 ta sinfdosh talashib o'qirdik. Hozir 5 ta kitob bitta bolaga to'g'ri keladi, lekin birortasi o'qimaydi. Dodalarimiz, otalarimiz, o'zimiz hammamiz qiyinchilikda yashadik. Lekin shukurimiz bo'lgan-ku. Bolam, sizlar yashayotgan hayot bizani hatto orzuyimizda ham bo'lmagan. Sizlar uchun biza ham, davr ham, davlat ham hamma narsa berdi. Et, yana nima qilib beraylik? Kechiring, adajon. Notinch yurtlarda bunaqa narsalar naryoqda tursin, ochlikdan o'layotgan bolalar qancha, bolam? Hammasiga shukur, dadajon. Tug'ilsayding o'zbek degan millatda yashar eding, minnati yo'q rag'batda.